Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi onlayn darsimiz o'simliklar biokimyosi fanidan bo'lib, fermentlar va ularning qishloq xo'jaligi ishlab chiqarishdagi o'rni mavzusida suhbat olib boramiz. Demak, reja. Birinchi rejamiz fermentlar haqida tushuncha, fermentlarning tuzilishi, fermentlar faolligiga ta'sir etuvchi omillar, fermentlarning qishloq xo'jaligidagi ahamiyati mavzusida gap olib boramiz. Demak, fermentlar tarixiga nazar tashlaydigan bo'lsak, ferment atamasi 17. asrda birinchi bo'lib belgiyalik kimyogar Van Gelman tomonidan e'tirof etilgan. 19. asrda esa Louis Pasteur achitqi zamburug'lari ta'sirida uglevoddan etil spirtini olayotganda, demak, zamburug'lar ham bijg'ish protsessini olib boradi degan taxminni bergan. 1897 yil esa Buchner o'zini zamburug' hujayralarisi spirtli achish maqolasida zamburug'ning o'lik hujayralaridan foydalangan. Hamda zamburug'ning tirik hujayralarisiz ham o'lik hujayralari bijg'ish protsessini olib boradi deb bu ishi, ya'ni ilmiy ishi uchun 1907 yilda Nobel mukofoti bilan sazovor bo'lgan. 1926 yilda James Sumner tomonidan birinchi bo'lib ureaza fermentini monokristalli olingan va uni rengini strukturaviy tahlili o'rganilgan. Demak, fermentlar ikkinchi nomi enzimlar bo'lib, turli xil biokimyoviy reaksiyalarni amalga oshiruvchi, oqsil tabiatiga ega bo'lgan biokatalizatorlardir. Demak, biokatalizatorlar nima bu? Kimyoda asosan katalizator termini bo'lib, katalizator reaksiya tezligini tezlashtirib, reaksiya oxirida mahsulot alohida ajralgan, o'zi toza sof holda ajralib chiqadigan moddalar hisoblanadi. Demak, fermentlar ham xuddi shu kabi biokatalizatorlar hisoblanadi. Demak, tirik organizm tarkibida fermentlar hujayra shirasi, yadro, mitoxondriya, xloroplast, endoplazmatik torda mujassamlanadi. Fermentlar kimyoviy tarkibiga ko'ra ikki guruhga bo'linadi. Demak, birinchisi oddiy yoki bir komponentli fermentlar. Demak, bunda fermentlar faqat oqsillardan iborat bo'lib, gidrolizlanganda aminokislotalar hosil bo'ladi. Ikkinchisi murakkab yoki ikki komponentli fermentlar hisoblanadi. Bunda oqsil apoferment, ya'ni oqsil hamda oqsil bo'lmagan komponentlardan tarkib topgan fermentlar. Oqsillar apoferment deyiladi, oqsil bo'lmaganlar esa koferment deyiladi. Koferment sifatida organik birikma bo'lsa nad, nadif bo'lishi mumkin. Agar anorganik moddalar bo'lsa kalsiy tuzlari, kaliy tuzlari hamda ortofosfat kislota qoldig'i tutgan moddalar bo'lishi mumkin. Demak, ikki komponentli fermentlar oqsil va oqsil bo'lmagan qismlar alohida-alohida biologik faollikni namoyon etmaydi. Qachonki apoferment bilan koferment o'zaro birlashib, birikib holoferment hosil qilgandagina ular biologik faollikni namoyon qiladilar. Fermentlarning nomlanishi. Demak, fermentlar katalizlaydigan reaksiya turiga qarab 6 sinfga bo'linadi. Fermentlarga nom berishda asosan u qanday reaksiyani olib borilishiga qarab nomlanadi hamda nomiga oxiri aza qo'shimchasi qo'shiladi. Demak, fermentlarning 6 sinfi quyida keltirilgan. Birinchisi oksireduktaza. Demak, bu oksireduktazaga dehidrogenaza, oksidaza ferment kiradi. Bunda asosan tirik organizmda oksidlanish qaytarilish reaksiyasini tezlashtiriladi. Ikkinchisi transferaza. Bu transferaza fermentiga transaminaza hamda kinaza fermenti kirib, bunda asosan aniq guruh atomlari, demak, metil, fosfat kislota yoki amino guruhlarini bir moddadan ikkinchi guruhga o'tkazib berish vazifasini bajaradi. Gidrolazalar. Demak, bular lipaza, amilaza, peptidaza fermenti kirib, bunda asosan gidroliz bo'ladigan reaksiyalarni amalga oshiradi. Misol uchun peptidaza murakkab oqsilda peptid bog'ini gidroliz, ya'ni suv bilan parchalab ikkiga bo'linishini misol qilishimiz mumkin. Liazalar. Demak, liazalarga dekarboksilaza, fumaraza, aldozalar kiradi. Bunda nima bo'ladi? Uglerod kislorod, uglerod oltin gugurt bog'lari, ya'ni disulfid bog'larini uzilishi uchun ta'sir qiladigan fermentlar hisoblanadi. Izomerazalar. Bu izomeraza, mutaza fermenti kiradi. Demak, bu izomerazaga substratlarni
o'z izomeriga o'tkazishni ta'minlovchi fermentlar hisoblanadi. Ligazalar. Bu ligazalarga sintetaza. Ya'ni o'z nomi bilan ko'rinib turibdiki, demak, ligazalar uglerod kislorod, uglerod azot, uglerod oltingurt bog'laridan iborat bo'lgan moddalarni o'ziga xos bo'lgan, ya'ni sintez qiladigan fermentlar hisoblanadi. Fermentlarning tuzilishini sxematik tarzda ko'rsatishimiz mumkin. Demak, mana bu qizil rangli asosan fermentni apoferment bo'lib, oqsil tarkibi hisoblanadi. Demak, ikkinchisi katalitik markaz. Demak, bu markaz asosan kataliz vazifasini bajaradi. Endi qarang, uchinchi bu substrat. Demak, apoferment bilan substrat o'zaro birikkandan keyingina faol markaz hosil bo'ladi. Faol markazdan tashqari allosterik markaz. Bu allosterik markaz neorganik moddalar, kalsiy, kaliy, ortofosfat kislota qoldiqlarini biriktirib turish vazifasini bajaradi. Endi fermentga ta'sir etuvchi modda substrat. Demak, ferment substratni biriktirib, ferment substrat kompleks hosil bo'lgandagina faollikni namoyon etadi. Bu faollik yana qaytar protsess bo'lib, bu kompleks o'z navbatida, ya'ni ferment hamda reaksiya mahsulotiga ajraladi. Demak, fermentativ kataliz mexanizmi mana sxemada ko'rsatdik. Demak, substrat, apoferment oqsil, koferment sifatida vitamin kelyotibdi. Demak, bunda ključ zamok, ya'ni qulf kalit sifatida o'zaro birikadi. Bu birikkandan keyin faollikni amalga oshiradi. Bu qaytar protsess bo'lib, alohida mahsulot hamda demak, ferment o'zi sof holda ajralib chiqadi. Demak, fermentlar faoliyatiga ta'sir etuvchi omillar. Fermentlar faoliyatiga, ya'ni harorat ta'sir qiladi. Kimyo fanida Le Chatelier prinsipi bo'lib, demak, harorat har 10 gradusga ko'tarilganda reaksiya tezligi 2-4 marta ortadi. Xuddi shu prinsip tirik organizmda ham o'z kuchini yo'qotmaydi. Demak, fermentlarda harorat 10 gradusga ko'tarilganda, demak, fermentni reaksiya tezligini oshirish 2-4 marta bo'ladi. Lekin esimizdan chiqmasligi kerak. Ferment oqsil tarkibga ega bo'lganligi sababli harorat yuqori darajada 55-60 gradusdan ortmasligi kerak. 55-60 gradusdan ortgandan keyin bu denaturatsiyalanib, ya'ni o'zini faolligini yo'qotadi. Demak, fermentlar uchun maksimal optimal harorat 40 gradus bo'lib, bunda maksimum darajaga tezlik maksimum darajaga yetadi. Fermentlarga pH muhiti. pH muhiti bu nima? pH muhiti kislotalilik, ishqorilik yoki neytral muhit hisoblanadi. Demak, har bitta ferment uchun o'zini pH'i bo'lib, pepsin fermenti uchun pH 1.5 dan 2.5 gacha. Ya'ni bu pepsin kislotali muhitda biologik faolligi yuqori bo'ladi. Tripsin uchun 8-8.5, ya'ni tripsin fermenti ishqoriy muhitda katalizatorli vazifasini amalga oshiradi. So'lak amilazasi uchun 7.2. Ya'ni so'lak amilazasi bu siz bilan biz og'iz bo'shlig'imizdagi so'lak bezlari tomonidan ishlab chiqarilgan ferment. Demak, siz bilan biz ovqatlanganimizda yegan ovqatlarimizni parchalash uchun sarflanadigan amilaza, demak, neytral muhitda bo'lishi shart. Demak, fermentlarni mana sxemada ko'rishimiz mumkin. Eng ko'p fermentlar asosan neytral muhitda o'z katalizatorlik vazifasini bajaradilar. Demak, substrat konsentratsiyasi. Demak, fermentni miqdori o'zgarmagan holatda substrat konsentratsiyasi, ya'ni substrat miqdorini orttirib borsak, reaksiya tezligi ma'lum vaqtgacha tezlashadi. Ferment substrat bilan, demak, to'yinish nuqtasiga yetganda substrat konsentratsiyasi qanchalik ortishidan qat'iy nazar reaksiya tezligi o'zgarmasdan qoladi. Demak, fermentni miqdori kamaygandan keyin reaksiya tezligi orqaga kamayishga qarab ketadi. Endi ferment konsentratsiyasi. Ferment konsentratsiyasi ortishi bilan substrat konsentratsiya ortadimi yo'qmi qat'iy nazar reaksiya tezligi ferment konsentratsiyasiga qarab proporsional ravishda ortadi. Demak, bu degani ferment molekulasi qanchalik ko'p bo'lsa, reaksiya mahsuloti shunchalik ko'p hosil bo'ladi degan ma'noni anglatadi.
Fermentlarning qishloq xo'jaligidagi ahamiyati. Demak, o'simliklarning turli qismlarida fermentlar miqdori har xil bo'ladi. Fermentlar asosan unayotgan urug'da, don tarkibida ko'p bo'ladi. Shuning uchun ularni ajratib olishda qulay manba hisoblanadi. Demak, ureaza fermenti dukakli o'simliklardan, soya, no'xat va tarvuz urug'larida ko'p bo'ladi. Ureaza fermenti machvinani karbonat angidrid va ammiakkacha parchalaydi. Kartoshka tuginagida esa kraxmal sintezlanishida ishtirok etadigan fosforilaza fermenti ko'p ichiriladi. Tirozinaza fermenti oksidlanish qaytarish reaksiyalarini katalizlab, ular o'simlik mahsulotlarida rangli moddalar melaninlarni hosil bo'lishda muhim ahamiyatga ega. Fermentlardan xalq xo'jaligining turli sohalarida keng ko'lamda foydalaniladi. Misol uchun, pivo va vino hamda non mahsulotlarini tayyorlashda amilaza fermentidan foydalaniladi. Glukoamilazadan pivo tayyorlash sanoatida pivodan dekstrin qoldig'ini tozalash uchun ishlatiladi. Glukoizomeraza saxarozani o'rniga glukoza, fruktozali sharbat olishda foydalaniladi. Laktoza laktozasiz sut olish uchun ishlatiladi. Laktozalar yordamida tarkibida ko'p miqdorda laktoza bo'lgan sut zardobidan qand, glukoza, galaktoza olinadi. Lipaza sutni quruq holda ishlab chiqarishda, pishloq tayyorlashda, uning pishishini tezlashishda hamda pishloqqa maxsus ta'm va yoqimli hid berishda ishlatiladi. Bugungi mavzuimiz asosan shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat.